Assalomu alaykum, obunachilar. Sizlar bilan Aksi Gaming va bizning mehmonimiz Lul. Qani, salomlashib qo'y. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, obunachilar. Bugun sizlar bilan men Hey, mana qaranglar, biz so'zim. Hey, maylida. Qaranglar, bugungi challengeimiz: biz mana shu oroldan almaz topishimiz kerak. Qani, almaz topib bilamizmi yoki yo'q? Video davomida ko'rib boraverasizlar. Ketdik, ha. Hali bo'lmasa ketdik. Birinchi o'rinda Bunga biz qarang. Ha, nima? Yo, what the fuck, bro? Qo'ysangizchi. Qaranglar, obunachilar, hozir birinchi etadigan ishimiz daraxtdan кирка yasab, toshli aslahalar yasash. Menga kerak bu daraxt. I, boray aloqqa, nima deyapsan? Yaxshi, ketdi. Ye, uni 20 ta qaranglar. daraxt kerak. Qaranglar, hozir biz Nubga nima qilsak ekan? Albatta, qiylaymiz Nubni. Qani bo'lmasa ketdik. Qo'ysangizchi, qiling bunday. E, boray, hozir men darrov верстак yasab, taxtalar yasab boraman. Olg'a. Qani, ketyapti. Birinchi o'rinda biz. E, sen ham tosh kovlaysanmi? Ha, Bilmadim u. ko'ramiz, ko'ramiz. Qani, kim birinchi kuchayadi ekan? Buni ham bilib olamiz. Obunachilar. Let's go! Oy, birinchi o'rinda men hozir toshli aslahalar yasayman. Mana bu esa nima qilayotganini bilmayman-da. Daraxt chopyapman men hali. Aytaverasan, nima deyotganingni o'zing bilyapsanmi deyman u, lekin unaqa demayman. Men Jigar. noobman. Men noobman. Qanaqasiga noob? Menga loy kerak. Sen loyda uy qurasan, a? Yo'q, yo'q. Aytyapman-ku, men bu yerda boyman. Yo'q, unaqa qaranglar, shaxt уже masalan, yo'q, chiqolmayapman, yordam Yordam ber. beraman ozgina. Mana. Yo'q, Mana, chiqib oling. yo'q. Men toshkamlab ketaman. Yo'q, meni shu yerdan qutqara olmading, a? Yo'q. Qutqardim-ku. Nega aldaysan? Qaranglar, bu kiryapti уже. Bunga prank qilishimiz kerak yoki qiynashimiz kerak. Nima deyapsiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi qoling. Nima deyapsiz? A, meni qamab ketmang. E, nima deyapsan? O, qara. Qarangin. Yo'q. Tosh tikamay. Salam alaykum. Va alaykum assalom. Nima qilyapsan? Salom. Yo'q, obunachilar, ko'ryapsizlar, u bunga. I. Nega o'zing qo'ydingmi, men qo'ydimmi? Men qo'ydim. Yo'q, mayli, mayli. Bo'lmasa men Toshkentda Yo'q. Bo'lmasa men ana u tog'lik tarafga qarab ketaveraman. Sen esa bilmayman. Qani, men shaxta topamanmikan? Ana u yerda shaxta bormi? Shaxtami? Yo'q, sen kelyapsanmi? Yo'q hali. Nimaga? Mana bu qo'yni o'ldiray, bizga jul kerak, yotoq yasashimiz kerak-ku. Yo'q. Ho, qo'y ustimdan издеваться qilyapti. Vau! Kelyapsanmi? Ha, kelyapman hozir. Bo'ldi, biz ketyapmiz. Birinchi o'rinda men hozir uni qarab kelishim kerak. Uni nima qilayotganini bilib. Olma, lekin men uni olmayman. Nubni o'zi oladi. Olmani olib kel, xo'pmi? Hozir? Yo'q. Uravermang. Hech narsa bo'lmaydi. O'zi o'lib qolsang, challengedan qutqarib qo'yamiz. Ana bu yerda shaxta ko'ryapman. Shaxtami, shaxta emasmi? Hozir boraman, shaxta bo'lsa. Bu yerdan qanday chiqaman? Tog'liklar ham meni ustimdan издеваться qilyapti. A, ko'r bo'y. Qara, qara. Ana bu shaxtami, shaxta emasmi? Shaxta emas. Bilmadim u. Yo'q, ma yo'q. Chiqolmayapsiz. Men chiqa Yo'q, shaxta olaman. emas ekan, shaxta emas ekan. Sizlar hech qachon chiqa olmaysizlar. Men chiqa olaman. Ana bu yerda men shaxta ko'ryapman. Qani, bo'lmasa sen izimdan kelaver. Xo'p. Sen ko'mir kovlashni boshlayver, xo'pmi? Shaxta topdingizmi? Hozir boraman. Bo'ldi, men shaxta topdim. Sen ko'mir topdingmi? Ha, ana suvdan o'tayotgandim. Bo'ldi, ko'mirni kovlab ol. Men bo'lmasa hozir shaxtaga tushaman. Yo'q, ko'mirni ko'pligini qara. I, ko'mir qani? Ha, mana, mana. Vuy, yo'y, yo'y, judayam ko'p. Bu ko'p Buni emas. qara. Ko'p emas. Mazza qilasan-da. Ko'mirni ko'pligiga. Nega dedim, yo'q ekan. I, i, i. I, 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 men nima dedim? Ko'mir. Ko'mirni ko'pligini, sen shunaqa ko'mir ko'rganmisan? Temir. Yo'q, ko'rmaganman. Yo'q, ko'mirni ko'pligiga qara. Mana ko'mir. Oy, temir. Temir chiqyapti. Menga bo'lashasizmi? Ha, o'ylanib ko'raman. Agar yaxshiligim boyib ketsa senga ham. Temir, pastda ham temir bor ekan. Yo'q. Men olaman uni, ketdim. Yo'q, sen ulgurmaysan uni, oyoq allaqachon men olib qo'ydim. Yo'q, hamma yerim og'riyapti. Judayam sakrab faqat tog'liklarda yuribmiz. Ay, ko'r bo'ling. Yaxshi, men kelyapman. Hay, kelaver, kelaver. O, ko'mirlar bor ekan bu yerlarda. Qara, temir. Yo'q, yana temir. Yaxshi. Nima, sizni omadingiz kelyapti o'xshaydi. Ha, asalan meni omadim bilan o'ynashma, noob. Sen menga hali uy qurib berishing kerak. Uni ham esdan chiqarma, yana Ha, menga loychadan qurish. 20 ta temir bersangiz qurib beraman. Yo'q, Men senga mayli. Temir terka bilan temir bolta berishim mumkin. Undan Yaxshi. boshqasini bera olmayman. Xo'pmi? Yaxshi, lekin uy qurib bermayman. Asa men ham bermayman. Berasiz, majburiy etaman hozir. Ko'ramiz, qani beramanmi, bermaymanmi? Uni hozir bilib olamiz. Nimaga sekin gaplayapsiz? Seni nima ishing bor? Ey, ishim bo'lmasin, ketdim. Mayli, hozir mazza yonimga kelasan-ku. Bekorlarda 5 sinibsiz. Nega birovni aldaysan? Deb odamlarni qo'rqizmoqchi bo'ladi, lekin bu gap yolg'on chiqadi. Xo'pmi? Qani men yonimga keldingmi? Hozir, ha, ko'mir ko'playapman. Xo'p. Men ko'layapman, sen emas. Men ham ko'playapman. Aldaysan-ku, Sardor. Nimaga birovni aldaysan? Yaxshi. Men Obunachilar, obuna bilan like bosishni esdan chiqarmanglar. Biz bu oyning oxirigacha 1000 obunachi yig'sak, sizlarga kontakt kalta. Yo-ma-yo, tillarim ham ketdi. Katta kokos qilib beramiz. Obunachilar, iltimos, bizdan Buni qilib ketgan ishini qaranglar. Yo-ma-yo, obunachilar, bu nima qilib ketdi endi? 77 ta like bossangiz shuni buzaman. Mana shu bolalar qutqarish uchun 10 000 ta like yig'ing deganlik gap bo'ldi-ku bu. Hozir men temirlarni pishirib olaman. Uning uchun bizga pechka kerak bo'ladi. 2 ta pechka yasadim. Endi esa pechkaga ko'mir bilan temirlarni solaman. Obunachilar, men buni temirni oq qo'yaman. Aytmanglar. Bilmadim, lekin ololmasa kerak men temirlarimni. Men bu yoqda eshitayotganimni o'zi bilmaydi-ku. Obunachilar, aytmang unga. Aytmang dedi, lekin men yana eshitib qoldimki, og'zingdan nima oqyapti? So'lik. Surtaman. Farosat yo'q-ku. Surtaman. Qachay, surtma menga. Surtaman. Bor yoqqa yo'qol. Qo'ysangchi. Qani bo'lmasa biz albatta temirlarni olyapman. Temirim qani? 2 ta temir pishgandi. Nega olib qo'yding? Men oldim. Men senga Yaxshi, yaxshi temir kerka beraymi? Ha, beray, ol. Kerak, kerak. Mana 2 ta temirga almashaman. So'lagimga qarang, so'lagimga. Qochay bu yoqdan. Tasha. Hozir tashadim ana. Bor, ketar yoqqa. Eshikni qil. Bor, bor, bor. Qayergadir ketib qoldi. Biz ungacha temir kerka, boltalar yasaymiz. Spiderman, Spiderman. Ey, senga kerakmi bolta? Ha. Sen kel, olib ket. Mana tashlab qo'ydim, olib ketaver mana shu yerda. Spiderman, Spiderman, oldimga kel Spiderman. O'zimga kerka yasab olaman, bolta yasab olaman va astagina suraman. Yangi maqol. Yuqoringizga qarang. Nimaga? Nimaga? Tezroq qarang. Nimaga? Ya, qaramayman, qo'y. Nima qilasan? Qarab. Уже bosh. Spiderman yuqorisida. Spiderman yuqoringizda deyapman. Mana buni. Uy! Qo'rqib ketdim-ku. Yo, nega urasan endi? So'lak sot ketdim. Qachay. Yana temirni oldingmi? Yo'q. Bu safar olmadim. Shu yerdan qulamay. Aldaysan-ku, Sardor. Nimaga birovni aldaysan? Mayli, hech nima bo'lmasa, uyqu. Uyimni hali qurib bo'lmadim. Bir tomon kutarsiz. Bilmadim u. Senga ishonch yo'q. Sen aldab-suldab nimalardir qilib, hozir menga xalaq bermoqchisan, shundaymi? Sen yo'qoling, ko'chada qolib keting. Sizlarda musur yeb ketsin. Yolg'on gap. Nimagadir bizning qornimiz och bo'lmayapti. Nima qanaqa bog bu? O'zim ham bilmayapman. Herobrine o'xshaydi. Herobrine. Hozir men olma topishga harakat qilaman. Topolmaysiz. Kim suyni o'chirdi? Seni o'chirganim yo'q, pechkani buzib tashladim. Hozir senga sham qo'yib ketaman. Ol. Bo'ldi, rahmat. Qani men bir yuqoriga chiqib bir aylanay qani. Sovuq ekan. Nimalar bor ekan? Sovuq. Yaxshi, men to'ngmayman. Men nima qildim ekan bunga deyman. Bu nima qilyapti? Hozir biz to'g'ri ustidan tushamiz uni. Salam alaykum. Hoy, nima qilyapsiz? Aytasiz, bu xalaq berishni biladi qo'ri, xalaq berishni. Kechirasiz, bilmaydim lekin. Endi qaranglar, bu yerda qanaqasiga chiqamiz? Uravermaydi-da. Endi da qanday chiqamiz? Hozir bir yo'lni topaman. Suriling. Nimaga topibsiz? Bilmadim, bu yerda endi chiqish qiyin. Yo, meni o'ldirasizmi? Shuni o'ylayapman. Sen o'zi keragi ham yo'q. Nimaga? Gel deyapman-da. Meni urmang, hozir o'ldirasiz ba'zi. Hech narsa bo'lmaydi. Men tushib qoldi deb bo'ldi. Уже sen bu dunyoda yo'qsan. Aldamang. Yaxshi, meni o'ldira qoling. Aldamang emas, aldaysan-ku, Sardor. Nimaga birovni aldaysan? Kechirasiz, lekin bilmagandim endi pastga ko'ylak ketamiz, shaxta chiqsa omadimiz. Uy. Nimaga ko'k ishtoq egasi? Endi menga yoqadi-da ko'k ishtoq. Ko'k yoqadi menga ko'k. Urma dedim. Jonim oz qoldi, urma. Hozir joningiz ko'p qo'yali. Aldaysan. Ikki jon ketdi. Buni kallasiga qaranglar, kattaligini. Men seni o'ldirishim kerak, sen meni emas. Men seni o'ldirishim kerak. Jonimni qara, nega unchalik uraverasan, seni tushunmayman. Endi men urush navbati meniki. Xo'pmi? Xo'p. Endi shaxta chiqsa omadimiz ketdi, ko'laylik. Ko'rolmayapman. Yo'q, past ham ko'rolmayapman. Nima degani bu endi? O'sirib yubordim, kechirasiz. Shunchalar lup deb seni jirkanch etib ekanlar-da. Endi bildim. Shaxta chiqsin, shaxta bo'ldi, gaplayvermang. Bo'ldi, bitta davoli bor. Yo seni o'ldiraman, yoki sen meni o'ldirasan. Lekin tavsiya seni o'ldirish. Sen yo'lni bilasan-ku, lup. Seni o'ldiravering meni. Yo'q, men seni o'ldiraman, qani bo'lmasa ketdi. Hozir agar mana shu yerda ko'rolmasam seni o'ldiraman. 1 2 3. Yaxshi, o'ldira qoling. O'ldir. Xayr do'stlar. Sen meni uryapsan, men seni urishim kerak. Ana o'ldirdim. Hozir men vajanni olib yuqoriga chiqay, bo'lmasa bo'lmajak. Hozir hamma toshimni yo'lni bilmayman men. Sen bilasan, topib olasan-ku, sen do'psan. Yaxshi, hozir. Topdingmi? Hozir yo'q. Bo'ldi, tog'ni ko'rdim. Bo'ldi, biz tog' tarafdan kelgandik. Uni ham unutma. Ha, bo'ldi, esladim. Biz hozir bu yoqqa kel, vejlaringni tashlab qo'yaman va sayohatga chiqib ketamiz. Bir qator shaxtlarni aylanamiz, balkim olmos chiqib qolishi mumkin. Uni ham o'ylab. Qishloq. Balkim yo'limizdan qishloq chiqib qolishi mumkin. Agar buzilgan kema chiqsa, uni raqami 170 bo'lsa va bu 70-75 bo'lar edi-yu degan gaplar bor. Sovuq ekan ko'cha. De keldim. Endi vajlaringni ol. So'lagan senga podarkam bor, senga podarkam bor. Hozir olasan. Bering qani nechta ekan? Hozir gul berdim mehr bilan o'ynab ber. Oyo, baxtli bo'l, neger bilan. Bye bye. Nima deganingiz endi bu? Men senga yana sovg'am bor, ol. Senga yetadi shu sovg'alar. Hozir ana olib qo'yarsan. Qayerga ketib qoldik? Hozir ketdim yana, bordim. Qayerda yuribdi bu? Bitta bir shaxtalarni aylanib chiqay qani, balkim olmos chiqib qolar. Qani. Olmos Hozir chiqdimi? orqasidan kelyapman. Olmos chiqdimi? Yo'q. Olmos chiq. Olmos chiqmaydi. Yo'q. Nimaga? Sababini bilmayman. Qani bo'lmasa ketdi. Ey, ketaverik, suramiz bu yerda. To'g'ri ekan u gaping ham. Ha, shaxtadan chiqib olaylik. Bo'lmasa Sen bo'lmaydi. ko'mirlarni ko'la. Yo'q, kerakmaydi, qaytyapman. Yo'q, musur narsalarni nimaga menga tashlab ketaverasan? Shuni ayt. Ey, endi musor tashlagim kelyapti. Yur, ketdik, tezlash bo'l, chiqib ol. Hozir 5 minut. Men seni kutib o'tirmayman, ketaveraman, xo'pmi? Agar chiqmasang. Yaxshi, mana chiqyapman. Qani men ketdim. Qishloq va qishloq toping. Shaxtami? Shaxta emas ekan. Yo'q axir. Qishloq topsangiz menga ayting. Bo'ldi. Uy, qishloqmi? Qishloq, kel tezroq. Bo'l. Hozir. Qishloq topdim. Ya, yes. Bu asta kelaman, men qishloqni ko'ray. Xo'p. Temirchini uyi bo'lsa, piramida oldida bo'lsa. Ha, rostdan. Yo'q, bu yerda cho'l bor axir. Agar shu yerda piramida chiqsa, men so'lagimni og'zimga tiqaman. Bo'ldi. Yo'q, piramida. Yo'q, temirchining uyi. Bo'ldi, og'zimga tiqaman. Majburiy. So'lagim mazali ekan. Jirkanch. Ye, nima qilyapsiz? Nima qilib ketdingiz bu yerga? Qani? Judayam nimaga kerak emas narsalarni qurib. Nimaga bosh kiyimni menga bermaysiz? Senga nima? U уже piramidali oldiga boribdi bu. To'xta, men ham ko'ray ichidagi fashlarni. Men ko'rgim kelyapti, shoshilaman, ketdim. Bay bay. Ichida nimalar bor ekan, ayt tezroq bizga ham. Hozir aytaman. Temir bormi? Temir bor ekan. Keyin wow, oltin. Yo'q, nimaga olmos yo'q axir, nimaga? Olmos chiqmay qoldi. Aniq ayta olaman. Bu narsani men bu ishimizni chiqolmasak kerak. Chiqmadi hech narsa. Quruq oltin. Agar bitta ham olmos bo'lsa zo'r bo'lar edi. Faqat menga musullar tashlab ketibsan, o'zing qolaverasan. Yaxshi, o'zim chiqib bilaman. Hozir o'zim chiqaman. Yaxshi. Nimaga indamay qoldingiz? Ey, sizga aytyapman. Kar bo'ldingizmi yo? Nima deyapsan? Qo'y. Ba'zi bir bu challenge'ni chiqolmasak kerak deb o'ylayapman. Tugataramizmi? Shu tugataveraylik. Ha, bo'lmasa bo'lmaydi. Ba'zi bir challenge'ni Yaxshi, chiqolmayapmiz. Olmos topish 0.5%. Endi bu kellaga ham kelmaydi axir 0.5%da. Qanaqasiga olmos topsak? 0.5. 0.5 mi? Baqlashiga o'xshatib yubordim. Baqlash. Obunachilar, sizlar bilan xayrlashamiz. Bizda maktabda ham 0.5 bor. Gaplama. Qani yonimga kel, bo'l tezroq. Hozir. Ana keldim. Uraman. Nimaga uryapsan? Xayrlashib olaylik. Xayr obunachilar. Obuna va like To'xtang. Nima? Obuna va like bosing. Buni o'ldiraman. 100 ta like. 100 000 ta obuna. Iltimos. Xayr.